Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Shu musofirda yurib, bola chaqa uchun tirichilik deb yurgan aziz birodarlar. Loyim boshlaring toshdan bo'lsin. O'shatlarda Alloh sizlarni yaxshilarga yaqin qilsin, yomonlardan uzoq qilsin. Turpa olsalaring oltin bo'lsin iloyim, boshlaring toshdan bo'lsin, yaxshilarga yaqin qilsin, yomonlardan uzoq qilib o'z panohida saqlasin. Sizlar uchun bitta qo'shiq. Boshim yostiqlarga botgan kunlaring meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim. Boshim yostiqlarga botgan kunlarim, ko'zimda yosh tonglar otgan kunlarim, tanamda ne dard bor tortgan kunlarim, meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim. Meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim, tanamda ne dard bor tortgan kunlarim, meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim. Meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim, barcha tashvishlarga topilib najot, go'yo qush kabi qoqsam gar qanot, barcha shodligimga shiriksiz abad, meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim. Meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim. Sizlar boy hayot kulgu hazilga, mayli tanho ketay so'nggi manzilga. Sizlar boy hayot kulgu hazilga, mayli tanho ketay so'nggi manzilga. Sizlarsiz sig'maydi shodlik ko'ngilga, meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim. Meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim. Sizlarsiz sig'maydi shodlik ko'ngilga, meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim. Meni yolg'iz qo'ymang aziz do'stlarim. Birodarlar, do'stlaring sog' bo'lsin. Sizlarda do'stlaring bor, demak yurtlaringda kutayotgan insonlaring bor. Bemalol, behotirjam kelaveringlar. Biz sizlarni kutamiz.